Assalomu alaykum. Men Shodiyev Anvar, Samarqand viloyatidanman. Men hozir Entry naboridan robot mashina terdim. Bu robot mashina dalalarda yer haydashga yordam beradi. Buning oldida odam yurib ketaversa, bu yo'l orqasidan yurib, yerni haydab va bu yordamni joyga olib ketaveradi. Bunga ketgan narsalar ikkita motor, legolar, miyasi va masofa datchigi. Bu yordamida 6 odamni ko'rsa orqasidan yurib ketaveradi. Boya aytganimizdek, bu odamning orqasidan yuradi. Va yerda ham hayda ham joyga olib ketishga yordam beradi. Bu robotimiz inson omilini kamaytirib, insonlarga qulaylik tug'diradi. Buni kelajakda telefondan boshqarish, Bluetooth orqali boshqariladigan qilamiz va inson omilini kamaytiramiz. Bu xo'jalikka ham katta foyda keltiradi. Kelajakda turganingizda bu odamni orqasidan yurib ketaveradi.